Dzień dobry, witam Was serdecznie. Jestem Nadejda Makkamowa i zapraszam na dzisiejszą lekcję. Dzisiaj mamy 20 lekcję i będziemy rozmawiać o odmianach czasowników. Assalamu alaikum, aziz dostlar, was sizler bilen bugün Nadejda Makkamova har doimki dek va yigirmanchi darsga xush kelibsiz. Bugün biz sizler bilen fe'llarning tuslanishini o'rganamiz. Demak, biz ushbu fe'llarning jinsiga va soniga qarab tuslanishini o'rganamiz. Ular: bich, mech, robich, znach, muc. Demak, oxirgisi ch harfiga tugamaydi. Muc. Demak, ch harfiga ach, ich, ich yoki ts harfiga tugadigan fe'llar ular infinitiv shaklida hisoblanadi. Ushbu fe'llar ham bu yerda infinitiv shaklida kelyapti. Demak, bich, bich, mech, robich, znach, muc. Bularni tarjimasini hozir biz bilib olamiz. Bich bo'lish, bich, masalan, bo'lish u kim, kimligini yoki qayerdaligini ko'rsatish uchun, aytish uchun bichni ishlatamiz. Albatta, har xil shakllarda. Mech bu nimadir bor, nimadirga ega bo'lish. Masalan, menda bor, senda bor, unda bor va hokazo. Mech. Robich nimadirni qilish, masalan, qanaqadir ishni. Siz qilyapsiz, u qilyapsiz va hokazo. Robich bu qilmoq. Znach nimadirni bilish. Znach va albatta muc qilib bilmoq. Qo'lidan kelsa, masalan, kimdirni qo'lidan kelsa, qo'ldan kelish. Nimadir qo'ldan kelish. Masalan, men buni qilib bilaman, men buni qila olmayman. Demak, bich bo'lish. Ularni ushbu fe'lni shakllari albatta olmoshlar yordamida o'zgaradi. Ya, yestem yoki yestem. Yestemni o'zini ishlatsangiz ham xato bo'lmaydi. Jestem, ty jesteś. Demak, sen borsan. Jesteś, jesteś. On, ona, ono jest. U, bor. On, ona, ono jest. My jesteśmy. Demak, biz bormiz. My jesteśmy. Wy jesteście. Sizlar borsizlar. Wy jesteście. Oni, one są. Są bu albatta ana shu hamma shaklidan o'zgarib turadi. Są. Hamma joyda jest, jestem, jesteś, jesteśmy, jesteście bo'lsa, oxirida esa oni, one są. Są aytiladi. Demak, shu narsani eslab qoling. Va ana shu jadvaldagi fe'llarni tuslanishini ham siz eslab qolishingiz kerak. Bu chunki juda ham chalkash va qiyin bo'lishi mumkin. Keyingi fe'l mech. Bor, ega bo'lish, nimadir bor. Ya mam, menda bor. Ya mam. Ty mash, ty mash, sizda bor. On, ona, ono, ma. Oxiri yo'qolib ketadi. Ma. Faqatgina ildizi qoladi. Ma. On, ona, ono, ma. Mi, ma, mi. Demak, ildiziga mi'ni qo'shamiz. Mi, ma, mi. Ma, mi. Bizda bor. Vi, ma, che. Ma, che. Ildiziga che qo'shiladi. Ma, che. Sizda bor. Ko'plikda albatta. Oni, one, mayo. Mayo. Ildiziga yon qo'shiladi. Son yon. Oxirida uchinchi shakl, uchinchi shaxs ko'plikda oxiri faqat uchinchi shaxs ko'plikda keladigan fe'llar oxirida faqat on bilan tugaydi. Demak, yamam, tymash, on, ona, ono, ma, my, mamy, vy, macie, oni, one, mają. Demak, oni bu faqat erkaklar, ona ayollar yoki bolalar. Oni, ona.
eslab qoling bu narsani. Robić, qilmoq, qilish nimadirni. Ya robię, robię oxirida yo, yo tovushi. Robię. Ty robisz, robisz. On, ona, ono robi. Faqatgina ildizi qoladi. Birinchi birlikda keladigan uchinchi shaxsda ana shu fe'llarda faqatgina ildizi qoladi. Ma, robi, zna, može va hokazo. Ularni hozir yana aytib o'tamiz. Demak, ona, on, ono, robi. Me, robi me. Demak, mega biz desak, birinchi shaxs ko'plikda keladigan bo'lsa, oxirida me qo'shiladi. Agar oxirida fe'lni oxirida me qo'shilsa, bilingki, bu birinchi shaxs ko'plikda keladigan shakl. Me, robi me. Vi, robiche, sizlar, qilyapsizlar. Robiche, oni, one, robion. Robion, oxirida on bilan tugaydi. Birinchi shaxs birlikda esa on bilan tugaydi. Robion, robion, robion. Oni robion, one robion. Demak, znach, bilish. Ya znam, m bilan tugasa. Ty znash, sh bilan tugaydi ikkinchi shaxs. On, ona, ono, zna. Faqat ildizi qoladi. Me, zna me. Oxirida me paydo bo'ladi. Vi, zna che. Oxirida che paydo bo'ladi. Va albatta, oni, ona, znayon. Znayon. Ular bilishadi. Demak, on paydo bo'ladi. Mut. Qo'ldan kelish, nimadirni qilib bilish. Ya, moge. Ya moge. Demak, men qo'limdan keladi. Men o'sha narsani qilib bilaman. Ya moge. Ty mozhesh. Sh qo'shiladi. Ty mozhesh. On, ona, ono, moze. Ildizi qoladi. Moze. My, moze my. My qo'shiladi. Vi, moze che. Che qo'shiladi. Oni, one, mogon. Mogon. On bo'ladi. Demak, e'tibor bering. Har bir fe'lda birinchi shaxs birlikda. Birinchi shaxs birlikda ba'zi payt m bilan tugaydi yoki on bilan tugaydi. Demak, jestem m bilan tugayapti. Mam m. Znam m bilan tugayapti. Va albatta on bilan tugashi ham bor. Demak, robię, mogę. Robię, mogę. Albatta, yana ham ko'proq fe'llarni biz kelasi darslarda o'rganamiz. Ushbu fe'llarni, 5 ta fe'lni tuslanishini yodda qolishi shart. Yodlab olishingiz kerak. Keyin me, demak, birinchi shaxs men, birinchi shaxs birlikda m yoki on bilan tugasa, ikkinchi shaxs birlikda sh bilan tugashi mumkin. Sh. Demak, sh yoki sh. Jesteś. Masz. Robisz. Sh. Znasz. Sh. Możesz. Demak, sh yoki sh bilan tugasa ikkinchi shaxs birlikda. Uchinchi shaxs birlikda. On, ona, ono, uni farqi yo'q. Demak, birinchi shaxs ko'plikda kelsa, oxirida me. Me qo'shiladi. Zna me. Jesteś me. Ma me. Robi me. Może me. Demak, oxirida me bo'lsa, birinchi shaxs ko'plikda keladigan fe'l shakli hisoblanadi. Keyin, ikkinchi shaxs ko'plikda keladigan bo'lsa, che bilan tugaydi. Che. Demak, jesteś che. Ma che. Robi che. Zna che. Może che. Oxiri che bilan tugasa, bu ikkinchi shaxs ko'plikda keladigan fe'lning shakli. Keyingisi, uchinchi shaxs ko'plikda kelsa esa, uchinchi shaxs ko'plikda oni, ona bo'lsa, on bilan tugaydi. Demak, oni son,
Oni one mają, oni one robią, oni one znają va oni one mają, mogą. Demak, hammasi on bilan tugasa, ko'p paytlarda ana shu on bilan tugaydi va albatta kelasi fe'llarni kelasi darslarda o'rganamiz qanday qilib shakllanishini. Ana shu jadvalni esingizda qoldiring. Bich, mech, robich, znach, moc. Endi ana shu bich fe'lining shakllari. Men, demak, men borman degan ma'noda biz yana 8-darsda bu narsani o'tganmiz, olmoshlarni, shaxsiy shaxs olmoshlarini o'rgangan paytimiz bu narsani ham o'rganganmiz. Keling, shu narsani yana bir marta takrorlab ko'ramiz. Demak, yestem, men borman. Demak, bor bo'lmoq. Mana shu bo'lmoq fe'lining menga tegishli shakli. Yestem. Yestem deysiz. Yestem studentem. Yestem daleko. Yestem blisko. Esingizda bo'lsa, biz 8-darsda bu narsani aytib o'tgandik. Qayerdaligingizni, nimaligingizni yoki kimligingizni aytmoqchi bo'lsangiz, bich fe'lini birinchi shaxs shaklini ishlatasiz. Yestem. Agar o'zingiz haqingizda gapirmoqchi bo'lsangiz. Yestem. Yesteś. Ty jesteś. Sen borsan, demak, men borman. Sen borsan. Ana shu bich bu bo'lmoq, bor bo'lish. Yesteś studentem. Yesteś studentem. Ty jesteś studentem desangiz ham bo'ladi. Demak, sen studentsan. Yesteś daleko. Uzoqdasan. Yesteś daleko. Yesteś blisko. Yaqin oradasan. Yesteś blisko. Ona. U. Demak, bu yerda jestem, jesteś, jesteśmy, jesteśćeni ishlatmaymiz, chunki ular faqat birinchi va ikkinchi shaxslar bilan ishlatiladi. Ona, on, onoga biz jest shaklidan foydalanamiz. Bich fe'lining jest shaklidan. Ona jest tutaj. U shu yerda. Ona jest duża. U katta. Katta qiz. Oni. Ular. Oni są bardzo głośni. Ana shu są bu bich fe'lining ko'plikda ishlatiladigan shakli. Faqatgina uchinchi shaxs bilan. Uchinchi shaxs bilan yoki jonsiz predmetlar, hayvonlar bilan ham. Są. Demak, esingizda bo'lsa, jesteś my. My są desangiz noto'g'ri bo'ladi. Jesteś my bo'ladi. Hozir buni ham ko'ramiz. Bu slayd biz 8-darsda buni o'tgan edik. Esingizda bo'lsa, ana shu są shakli uchun sizlarga yana bir marta ko'rsatyapman. Są bu bich fe'lining ko'plikda ishlatiladigan shakli. Jesteśmy. Hozir. Masalan, my są desangiz noto'g'ri bo'ladi. Są bu birinchi va ikkinchi shaxs gapirayotganda ishlatilmaydi. Demak, są uchinchi shaxsdan boshlab ishlatilishi mumkin. Demak, oni są. Ona są desangiz bo'ladi. My są desangiz bu noto'g'ri. Jesteśmy'ni ishlatamiz. Jesteśmy. Jesteśmy studentami. Biz studentlarimiz. Jesteśmy tutaj. Biz shu yerdamiz. Jesteśmy w bibliotece. Biz kutubxonada biz. Jesteśmy'ni ishlatasiz. Xuddi shunday qilib, jesteśchidan foydalanasiz. Demak, ikkinchi shaxs ko'plikda. Jesteś. Birinchi, ikkinchi shaxs. Jesteś. Ikkinchi shaxs birlikda bo'lsa, jesteśche. Oxirida che e'tibor bering. Bu ko'plikda. Che. Jesteśche gotovi? Sizlar tayyormisizlar? Jesteśche tutaj? Sizlar shu yerdamisizlar? Jesteśche. Demak, bich fe'lining ikkinchi shaxs ko'plikda keladigan ishlatiladigan shakli. Endi misollarga o'tamiz. Masalan, ya jestem uzbeczką. Jestem uzbeczką desangiz ham chiroyliroq bo'ladi. Ya'ni ishlatmang. Jestem uzbeczką. Ya jestem uzbeczką. Demak, men o'zbekman. Ty jesteś polakiem. Ty jesteś polakiem. Demak, sen polshaliksen. Ty jesteś. On jest Chińczykiem. On jest Chińczykiem.
Demak, u xitoylik. On jest. Birinchi va ikkinchi shaxsda jestni o'ziga xos shakllari bor. Jestem, jesteś. Uchinchi shaxsdan boshlab esa, uchinchi shaxs birlikda va ko'plikda jest shaklini yoki son shaklini ishlatamiz. Bu yerda birlikda turgan sabab jest shaklini ishlatamiz. My jesteśmy Uzbekistanu. My jesteśmy Uzbekistanu. Demak, biz Uzbekistondan biz. Vy jesteście z Polski. Jesteście z Polski. Demak, sizlar polshaliklar. Oni są z Chin. Oni są z Chin. Ular xitoylik. Demak, jesteśmy, jesteście, są. Mieć, demak, ega bo'lmoq. Nimadir bor. Nimaga ega, nimadirga egasiz. Ya mam samohud. Menda mashina bor. Ty mash, rover, mash. Demak, ty mash, rover. Sizda velosiped bor. On ma xulaynoga. On ma xulaynoga. Demak, unda mana shu shunaqa samokat bor. Ya mam, ty mash, on ma. Shu demak, mech fe'lining shakllari. Mi, mami, samohud. Demak, mami, oxirida mi bilan tugasa, birinchi shaxs ko'plikda keladigan shakl hisoblanadi. Mi, mami, samohud. Bizda mashina bor. Vy, macie, rover. Sizda velosiped bor. Oni, mają, hulaynoga. Ularda samokat bor. Demak, macie, mają. Che bilan tugasa, bu albatta ikkinchi shaxs ko'plikda va on, yon bilan tugasa, uchinchi shaxs ko'plikda. Demak, być, jestem, jesteś, jest birlikda. Jesteśmy, jesteście, on jest. Oni są ko'plikda. Mieć. Mieć fe'li. Ya mam, ya mam. Ty masz, ty masz. On ma, on ma. Ko'plikda. My mamy, vy macie, oni mają. Demak, bu yerda oni bo'lsa, faqatgina erkaklar haqida gap ketyapti. One bo'lsa, ayollar, hayvonlar, bolalar va hattoki ayollar ham, erkaklar ham bo'lsa. Robić, qilmoq, qilish. Co ty tu robisz? Co ty tu robisz? Nima bu yerda qilyapsan? Bu yerda nima qilyapsan? Co ty tu robisz? Demak, robisz, ty robisz. Oxirida sh yoki sh bo'lsa, bu albatta ikkinchi shaxs birlikda. Ya robię pracę domową. Ya robię pracę domową. Men uyga vazifamni qilyapman. A ona robi svoy proyekt. Robi. U uchinchi shaxsda kelsa ildizi qoladi. Robić, robię, robisz, robi. Ona robi. On robi svoy proyekt. Farqi yo'q. On, ona, onoda. Ko'plikda. Co vy tu robicie? Co vy tu robicie? Co vy tu robicie? Bu yerda nima qilyapsiz? Sizlar. Robicie, vy robicie. Demak, ikkinchi shaxs ko'plikda. My robimy pracę domową. My robimy pracę domową. Biz uyga vazifalarni qilyapmiz. Demak, my robimy. Oxirida my bilan tugayapti. A one robią swój projekt. One, ular. One, bu demak, ayollar. Erkaklar u yerda yo'q. Demak, bu one, bu ayollar. Yoki aralash. One robią, robią. Demak, one, bu ular. Uchinchi shaxs ko'plikda. On bilan tugaydi. Znacz. Czy ty znasz tego chłopaka? Czy ty znasz tego chłopaka? Sien u bolany tanisam. Znać. Bu tanish, bylish.
kimdirni, nimadirni. Demak, chi ti znash. Sen bilasanmi? Sen bilasan. Znash. Bu ikkinchi shaxs, ikkinchi shaxs birlikda keladigan shakl. Tak, ya znam tego xlopaka. Ya znam. M bilan tugayapti. Demak, bu birinchi shaxs birlikda keladigan shakl. Ya znam tego xlopaka. On mi tesh zna. On mi zna. On mi tesh zna. U meni biladi. U ham meni biladi. Zna. Ildizi qolyapti bu yerda. Demak, bu uchinchi shaxs birlikda keladigan fe'lning shakli. Demak, ko'plikda endi. Chi my znamy tych chłopaków? Chi my znamy tych chłopaków? Biz u bolalarni bilamizmi? U yigitlarni bilamizmi? Chunki chłopaki bu yigitlar. My znamy. Bizlar. Demak, birinchi shaxs ko'plikda. Tak, my znamy. Ha, biz bilamiz. Oni nas też znają. Oni znają, ular bilishadi. Oni też znają. Oni nas też znają. Ular ham bizni bilishadi. On bilan tugaydi oxiri. Móc. Czy ty możesz pomóc? Czy ty możesz pomóc? Siz menga yordam bera olasizmi? Czy ty możesz pomóc? Tak, ja mogę ci pomóc. Ja mogę ci pomóc. Men sizga yordam bera olaman. Ja mogę, ty możesz. Demak, men yordam bera olaman, pomóc va siz qilib bila olasiz. Możesz. Możesz, mogę. Bu albatta madal fe'li. Madal fe'llarini biz albatta kelasi darslarda yana o'rganamiz. Lekin ana shu madal fe'li bo'lgani bilan ham o'zligicha bo'lsa ham bu fe'l tuslanishi mumkin. Ya mogę pomóc. Ya nie mogę pomóc. Ty możesz. Bu yerda o'zgaradi. O'zgargani sabab biz bu fe'lni bugun ko'ryapmiz. Qanday qilib o'zgarishini va o'ylaymanki, kelasi darslargacha shu fe'lni madal fe'lligini eslab qolishingiz mumkin. A my możemy jechać? My możemy jechać? Biz keta olamizmi? Tak, vy możecie jechać. Ha, sizlar keta olasizlar. Sizlarni ketishingizga ruxsat yoki sizlar boshqa kontekstdan qarasangiz, masalan, sizlarga ketish qo'lingizdan keladi desangiz ham bo'ladi. Sizga yordam berish qo'limizdan keladi desangiz ham bo'ladi. Bu kontekstga bog'liq. Demak, tak, vy можете ехать, oni też mogą jechać. Oni mogą jechać. Ular ham keta oladi. Ularni ketish qo'llaridan keladi desangiz ham bo'ladi. Demak, ty możesz, ja mogę, my możemy, vy możecie, oni mogą. Endi salbiy tomonidan ham salbiylashtirish. Endi fe'llarni salbiy ma'nosini ham o'rganamiz. Не быть. Bo'lmaslik. Не иметь. Ega bo'lmaslik. O'sha narsa yo'q bo'lishi. Не робить. Qilmaslik. Не знать. Tanimaslik yoki bilmaslik. Не муц. Qila olmaslik, qo'ldan kelmaslik va hokazo. Demak, быть да не-ni siz fe'lning oldida qo'yasiz. Fe'l kelishidan oldin neni qo'ysangiz, bu albatta gap salbiy ma'nosiga ega bo'ladi. Masalan, ya ne yestem uzbekkom? Ne yestem uzbekkom? Men o'zbek emasman. Ty ne yesteš polakim? Sen polak emassan. Ne yesteš? On ne yest hinchikim? U xitoylik emas. On ne yest hinchikim? My не jesteśmy z Uzbekistanu. Biz Uzbekistonlik emasmiz. Вы не jesteście z Polski. Sizlar polshalik emas. Oni не są z Chin. Не są. Demak, не jest, не jesteśmy, не jestem, не jesteś, не jesteście bo'lsa-da, не są bo'ladi. Uchinchi shaxs ko'plikda. Są, не są. Demak, oni не są z Chin. Ular Xitoydan emas.
Mech. Yamam samohud. Ya nemam samohudu. Ya nemam samohudu. Nemam roveru. Nemam on. Ty nemash roveru. On nema hulajnog. On nema hulajnogi. My nemamy samochodu. Wy nie macie roweru. Oni nie mają hulajnogi. Wachokazo. Nie wa ma. Nie mieć. Iga bulmaslik. Robić. Ty nic nie robisz? Nie, ja nie robię pracę domową. I ona nie robi swój projekt. Demak, siz hech nima qilmayapsizmi? Yo'q, men uyga vazifamni qilmayapman. U ham o'zini proyektini qilmayapti. Demak, ya не робє, ти не робиш, она, он, оно не робі. Знач, ти не знаш. Ні, ти не знаш того хлопака? Ні, я не знам того хлопака. Он мі теж не зна. Демак, сен у боланы білмейсамми? Танымайсамми? Йок, мен у боланы танымайман, у бола хам мені танымайды. Демак, не знаш? Не знам я. Он не зна. Ми не знамы тих хлопаков. Без у болаларны білмаймызмы? Ми не знамы тих хлопаков. Не, ми не знамы. Они нас теж не знаю. Демак, ми не знамы. Ви не значе. Они не знаю. Муц. Ти не можеш? Ти не можеш мені помоц? Ні, я не можу тобі помоц. Вона теж не може. А ми не можемо їхати? Ні, ви не можете їхати. Вони теж не можуть їхати. Димак, біз... Сіз менге... Сен менге йордан бір олмайсам ма? Йок, сенге йордан бір олмайман. У хам сенге йордан бір олмайды. Димак, ти не можеш? Я не може. Вона... Не може. Ва купліка. А ми не можемо їхати? Ні, ви не можете їхати. Вони теж не можуть їхати. Димак, біз кетолмаємо? Не можемо? Йок, сіз кетолмаєсіз. Ні, ви не можете. Вони теж не можуть. Улар хам кетолмайды. Вони не можуть. Димак, ти не можеш? Я не можу. Ona nie może, my nie możemy, wy nie możecie, oni nie mogą. Bugunki dars tamam. Bugunki dars uchun rahmat va kelasi darslarda ko'rishguncha. Pa pa.